Assalomu alaykum, aziz quvolilar, kanalimiz a'zolari. Quva tumani hokimiyatda orqa tomonida birinchi etaj 3 xonali domimiz sotiladi. Hozir ichkarilarni to'liq ko'ramiz sizlar bilan. Mana ketdik. Holat ko'rib turibsizlar. Kirganimizda mana podyezdlar toza, pokiza, qo'ni qo'shnilar hammasi yaxshi. Mana hop, o'rtada hol. Chap qo'lim, o'ng qo'limizda bitta xona, mana jitka bo'ylab bo'lgan. MDF eshiklar. Va bu yerda hammom, hojatxonasi, kanalizatsiyalar bor. Rakovinalar. Bu yerda spalni xonasi. Polni jitka bo'yda bo'lgan ekan. Bu yerda yana bitta mehmonxona qilib qo'ysalaring bo'ladigan joy. Remontlari normal holatda turibdi. Bu yerda oshxonasi. Bu yerda gazi bor, moykasi bor ekan xolos. Birinchi etajdagi shu joyimiz, shu joyimiz. Ushbu uyni narxini 12 ming dollardan ozgina o'tib berishadi. Plus 3 million 200 mingdan krediti bor. Telefon qilaverasizlar kerak bo'lsa.